Men O'zbekistonga kelib bitta narsani sezdim, sizlarga bilinmayotgandir. Havodagi changlikni bor, aeroportdan tushib bildim. Endi yangilik kanallarda ham kelyapti, havo iflosligi u yoq bu yoqda. Endi bitta menga kelmayotgandir, sizlarga ham kelyapti. Men endi o'zim mana kichkina mega miyam bilan tafakkur qilib ko'rdimda, baribir bilasizlar, hayotda ham yashashdan maqsadim haligi kechqurun uxlab, ertalab turishdan boshqa maqsadlarim ham bor-u. Ana shuning uchun shunday tafakkur qilib ko'rsam, mana to'kilayotgan barglar bor-u, aslar, mana daraxtni barglari. Aslini kim yoqyapti? Men tushunmayapman. 3 ta 4 ta joyda ko'rdim, shunday yoqib turib o'zicha uyga kirib ketadi. Men hiydamayman-u baribir deb turib kirib ketadi. Tashqaridagilarga ziyon. U sizlarni uylarga ham ma'lum bir prosent kiradi, uylarga Filippindan tushmasa kerak havo, to'g'rimi? Shunday yoqib qo'yib kirib, uchi men hozir bugun o'qidimda o'zimcha. U qolib ketgani наоборот o'g'it bo'lar ekanda, foydaliroq bo'lar ekan. Тем более shaharni ichida rosa романтичный bo'lib qoladi, bilasizlarmi haligi. Jonim deb qo'shiq aytadigan akalar klip olsa bo'ladigan положение bo'lyapti, ular yaqib o'ynayapti. Shuni yaqmaylik, iltimos.